Abdulahat aka, Toshkent shahrida необычный bo'lgan yarim metrli xot-doglarimizdan yeb mazasiga baho berasiz. Yoqimli ishtaha. O'shanda bu uchtasi 1,5 metr bo'ladimi? Qani? Roppa-ro'zi 50 santimetr ekan. Bunisi vau, qaziligi. Qani, bismillah. Yomg'irda ketadi-yu. Bay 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 bay. Bu yarim metrli xot-dog uchtasi 99 ming, ichida bitta kolasi ham bor ekan. Bu set ekan. Bunisi shashliklik. Bismillah. Ana endi ko'rinsa kerak. Yarim metrligi. Bu salatligi. Voy vo. Yana bir ikkita bo'lsa yeb olardim. Salatligi. Bu xot-dogni uyga zakaz qilsangiz bemalol 4 kishi to'yadi. Buni sog'inib ko'pchilik so'ragan. Alhamdulillah.